Real Madrid murabbiyligiga rasman Alvaro Arbeloa tayinlandi bosh murabbiy bo'lib. Bu odam kim bo'lgan? Buni haqida men gapirganman. Oldin Xabiamosdan keyingi bu bosh murabbiy bo'ldi. Alvaro Arbeloa sobiq Real Madrid o'yinchisi 2009-yildan adashmasam 2016-yilgacha o'ynagan, ikkita Chempionlar Ligasi yutgan, himoyachi bo'lgan, jahon chempioni bo'lgan odam va murabbiyligi faoliyati esa hozirda Kastiliyani boshqarayotgan edi. Amalda endi esa Real Madrid klubi. Kastiliya bu Real Madridning ikkinchi jamoasi hisoblanadi. Va undan oldin esa Juvenil jamoasini boshqargan, ya'ni Barselona akademiyasining jamoasi. Mana shunaqa gaplar bu odam faoliyati davomida treble qilgan yoshlar bilan. Bu safar Real Madrid klubini ancha disiplina qilgan odam. Ya'ni bu juda ham qattiq qo'l bittasi. Bu avval, ya'ni 2 oy oldin chiqqan xabar edi, ya'ni Alvaro Arbeloa kelishi haqida, Xabiamosga ketish haqida. Mana shu gaplar nima deb o'ylaysiz, Alvaro Arbeloa klubi boshqaradi bu. U juda ham qattiq qo'l odam bu va yetmagani esa bu himoyachi. Balki Real Madrid klubida nimadir o'zgarish bo'lar.